Assalamu alaykum hurmatli saboqdoshlar. Biz bugun aqida darsligimizning 3-darsini o'qiymiz. Biz ilgirki soatlik darsimizda al-imanu billah, Allohga ishonish o'z ichiga oladigan mazmunlar haqida to'xtalgan. Endi biz bugungi darsimizda al-imanu bil malaika, farishtalarga ishonish degan gap nimalarni o'z ichiga oldi? Farishtalar kimlar? Ularning vazifalari nima? Sifatlari qaysi? Bu haqida to'xtalamiz. Unda bo'lsa biz darsimizni boshlaylik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-imanu bil malaika. Farishtalarga ishonish. Oldidan farishtalar kimlar? Kafirlar degandek Allohning ballarimi? Nauzubillah. Subhanallah. Biz buni tushunib o'taylik. Farishtalar ibadun mukramun. Allohning hurmatli bandalari. Allohning hurmatli bandalari. Alloh taolo Qur'oni Karimda وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ. Ular farishtalar Rahman Taalaning balisi dedi. Subhana. Allah onundan paktır. Allah bir yerde özünü çok pakladı. Bel ibadun mukramun. Belki o farishtalar Allah'ın hürmetli bendeleri. La ya'sun Allah ma emarahum ve yef'alun ma yu'marun. Ular Allah'a asilik qilmaydi. Buyurgan işlerde. Ve yef'alun ma yu'marun. Buyurulgan işlerini çok qiladi. Ondan keyin ular nimadan yaratilgan? Mahluquna min nur. Ular nimadan yaratilgan? Nurdan yaratilgan. Ularning ko'rinishlari, sifatlari qanday? Har xil sifatlik. Farishtalar har xil bo'ladi. Ulu ajnihat, qanotliq. Ala hayatin azima, büyük, cho'ng hayatlik. Xilma-xil, mutanavvi, har xil. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, "Xuliqatul malaikatu min nur." Farishtalar nurdan yaratilgan degan. Allah Taala Qur'on Karimda Elhamdülillahi fatiris semavati vel ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna ve thulatha ve ruba'. Asman ve zeminni örneksiz yaratgan Allah'a hamdü senalar olsun. O Allah farishtalarni rusulan uli ajnihatin mathna ve thulath ve ruba'. 2 qanotliq, 3 qanotliq ve 4 qanotliq qilib farishtalarni el chiqib yaratgan Allohga hamdlar bo'lsin. Demak bu oyatda Alloh taolo farishtalarningki 3 qanotliq, 2 qanotliq, 4 qanotliq ekanligini bayon qildi va oxirida yazidu fil xalqi ma yasha. Alloh maxluqotlarda xohlagan narsani ziyoda qiladi. Xohlagancha yarata oladi Alloh taolo. Innalloha ala kulli shay'in qodir. Alloh hamma narsaga qodir. Ondan keyin farishtalar safun musabbihun. Sab tatib turib Allohga tasbih aytadi. Sab tuzguchi va tasbih aytquchi deganimiz tasbih aytib sab tatib turadi. Alhamahumullohu tasbih. Alloh taolo ularga tasbih qilishni, aytishni ilhom qilgan va buyruqni ijro qilishni ilhom qilgan. Va Alloh taolo ularga shu buyruqlarni ijro qilishga qodir bu kuchni bergan. Alloh taolo Qur'on Karimda farishtalarning sifatini bayon qilib va inna lanahnu saffun va inna lanahnu musabbihun. Farishtalarning tillarida aytadi, biz sab tuzguchi va biz Allohga tasbih aytquchilarmiz deydi. Tasbih ya'ni Allohni pok deb zikr qiluvchilar. Ondan keyin farishtalar bu g'ayb dunyosi. G'ayb dunyosi. Biz farishtalarni ko'rmaymiz. La yaqauna tahta madarik al-hawas al-insaniyati fi dunya. Dunyodagi insonningki his tuyg'u doirasiga tushmaydi. Ya'ni ko'zimiz ko'rmaydi, quloqimiz ularni anglayolmaydi illa liman sha'alloh. Agar Alloh xolasa bo'lishi mumkin. Masalan, farsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Biz o Maryam alayhisalomga ruhana, bizonki Jibril alayhisalom demakchi, ruhana. Jibril alayhisalomni avattuq fatamassala laha basharan sawiyya. Bijirim bir odam sifatida qanday qildik? Avattuq deydi Alloh taolo. Demak, Alloh xolasa uni odam sifatiga kirgizalaydi. Undan keyin farishtalarning qilgan ishlari qaysi desa, muvakkilun bi a'malin mutanawwi'a. Har xil ishlarga taqsimlangan. Davomli qilgan ishlariningki yanada har xil ishlarga taklif qilingan. Ila janib va sifatil asasiyatil mustamira. Ularningki davom qilgan vazifasi qaysi? Tasbih aytish. Shu tasbih aytadigan davom qilgan ishlarning qishiga yana boshqa ishlarni ularga taqsimlangan. O ishlar qaysi desa, masalan, an-nuzul bil vahiy.
vahiy olib tushish. Bu kimning vazifasi? Jibril alayhissalomningki. Al-inayati bil janin. Onaning qursog'idagi bolaga ahamiyat ko'ngil bilish, ularni parvarish qilish. Odam bolalarini saqlash. Bu bir hafaza degan farishtalarning vazifasi. Odamningki amallarini saqlash. Bu kiraman katibullohning vazifasi. Yağmur tushirish, o'simliklarni o'stirish. Bu Mikail alayhissalomning vazifasi. Ruhlarni elish, jon elish. Bu Malikul Maut. Biz Azrail deb qo'yamiz-ku, Malikul Mautningki. Azrail Isroiliyatdan kirgan gap, bizningki hadislarda Azrail deb kelmaydi. Ya'ni o'lim farishtasiningki vazifasi. Qabrdagi savol, nakir munkarning vazifasi. Surchilish, Isroil alayhissalomning vazifasi. Do'zaxning ishq baqari, Malikning vazifasi. Jannatning ishq baqari, Rizvonning vazifasi. Demak, bu shunga o'xshagan farishtalarning nimalari bor, vazifalari bor. Endi farishtalarga ishonishninki yana nimalarni o'z ichiga oldi desa, farishtalarga ishonish tuvandagi 4 turlik narsani o'z ichiga oldi. Birinchisi, ularning borligiga ishonish. Ikkinchisi, ularning ichidan ismlarini bilganlarimiz bor. Hadisda kelgan, Qur'onda kelgan. Ularga ishonish. Üçüncüden, ularning sifatlarini anglagan, ularning Qur'on va hadisda anglagan sifatlarga ishonish. To'rtinchisi, Qur'on va hadisda kelgan farishtalarningki amallari bor. Bu aytmada zikr qilingan. Shu amallarga ishonishni o'z ichiga oldi. Al-imanu bil kutub. Kitoblarga ishonish degan nima degan gap? Al-i'tiqadul jazim anna Alloh taala anzala ala anbiya'ihi kutuban bil haqq. هدى للناس ورحمة بهم وموعظة لهم وحجة عليهم وتبيانا لكل شيء. Yani kitaplarga işenish deganimiz Alloh taolo payg'ambarlarga haqiqat bilan kitobni tushirgan, kishilarga hidoyat bo'lsin, ularga rahmat bo'lsin, ularga nasihat qiluvchi bo'lsin, ularga hujjat bo'lsin, hamma narsani bayon qilib bersin deb shu kitoblarga keskin ishonishni o'z ichiga oldi. Ya'ni Allah keskin ishonish, haqiqatan Alloh taolo o'zining payg'ambarlariga haqiqat bilan kitoblarni tushirdi, kishilarga hidoyat qilib, rahmat qilib va ularga nasihat qilgan holatda, nasihat qiluvchi bo'lgan holatda va ularga hujjat qilib, nurg'ulg'an vazifalarni tushirdi. Amal qilmasa, men senga menda buyruqni tushirgandim deb hujjat bo'lishi uchun va hamma narsalarni qana qilib bayon qilib berib. Dunyo hayotida nima halol, nima harom, nima ishni qilsak bo'ladi, nima ishni qilsak bo'lmaydi. Shunga o'xshagan har qanday bizning hayot xaritamizda sizib berib kitoblarni tushirgan. Bu bizga nima bo'ldi? Hujjat bo'ldi. Iymon, al-iymon bil kutub degan bu shu. Endi farishtalar Alloh taolo payg'ambarlarga har xil kitoblarni tushirgan dedik. Biz buni qanday bilamiz? Ular qanday ishonamiz deganda, kitoblar ichidan ismlarini bilganlarimiz bor. Masalan, Zabur, Tavratga o'xshash. Ularga qanday qilamiz? Ishonamiz. وَمَا لَمْ نَعْلَمْ اسْمُهُ نُؤْمِنُ بِهِ إِيمَانًا مُجْمَلًا. İsimlerini bilmegenlerimizge Allah Teala peygamberlerine kitap düşürgen deb bilan bilamiz, başka çoğunqurlab kirmaymiz. Qur'onda hadisda isimleri kelganga ishonamiz. Qur'onda isimleri kelgani qaysi? Birinchisi bizga tushirgan kitob Qur'on. Alloh taolo Qur'on Karimda وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. Biz sizga haqiqat bilan kitobni tushirdik, tasdiqlovchi bo'lgan holatda ilgari kelgan kitoblardan dedi. Demak, Alloh taolo payg'ambarimiz Qur'onda bir kitobni tushirganligini bayon qildi. Ikkinchisi Tavrat. Tavratga ishonamiz. Tavratga nima deb ishonamiz? Alloh tushirgan kitob deb ishonamiz. Ammo hozirgi mazmuni Alloh tushirgan petimi emasmi? Yo'q. Bu qanday qilib ketgan? O'zgarib ketgan. Shuning uchun uning ichidagi mazmunlarni qanday qilamiz? La nusaddiq va la nukazzib. Uni rostmi demaymiz, yolg'onmi demaymiz. Bu haqda olimlarning biroz o'xshamagan ko'z qarashlari bor. Inna anzalna at-tavrata fiha huda va nur. Biz Tavratni tushirdik. U Tavratda hidoyat va nur bor deydi. Demak, Tavrat deb bir kitobni tushirganligiga uchun iymon etamiz, ishonamiz. Injil deb bir kitobni tushirganligi uchun iymon etamiz. Alloh taolo Qur'on Karimda va ataynahul injila fihi huda va nur. Biz uningga Injilni berdik, uningda hidoyat va nur bor deydi. Uningdan keyin Zabur va atayna Davuda zabura. Biz Davudga Zaburni berdik deydi. Demak, Tavrat, Injil, Zaburlarga biz
ishonamiz. Shunday bir kitobning tushganligicha ishonamiz. Endi uning ichki mazmunlarga cho desa, tasdiq ma lam yuharrif min akhbariha, o'zgarib ketmagan xabarlarga cho tasdiqlaymiz. O'zgarib ketganlarini tasdiqlamaymiz. Uni biz qanday bilamiz? Shuning uchun la nusaddiq va la nukazzib. Umuman bir butun holatda yolg'onmi demaymiz, rostmi demaymiz. Uning ichidagi rostlar bo'lib qolsa ishonamiz, o'zgarib ketganlarga ishonmaymiz. Ammo o'zgarib ketganligi aniq. Qur'onning boshqasidan hammasini o'zgarib ketganligi aniq. Lam tuslimul kitab as-sabiqa min at-tahrif. Ilgirki kitoblarni o'zgarib ketishni saqlam qolmagan. Qur'on o'xshamaydi. Qur'oncha saqlab qolgan. Alloh taolo uni saqlashga va'da qilgan. Am al-imanu bil kutub. Kitoblarga ishonish degan mazmun o'z ichiga olgan yana bir nuqta qaysi desa, Qur'onning qonunini hukm qilish al-imanu bil kutubninki bir ifodasi, bildiradigan ma'nosi shu. Biz Qur'onga ishonamiz deb qo'yib, Qur'onning hukmi bilan, Qur'onning shariati bilan hukm qilmaslik bu al-imanu bil kutubninki to'liq mukammal bo'lmaganligini bildiradi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الْكِتَابِ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ deydi. Biz sizga haqiqat bilan kitobni tushirdik. U ilgirki kitoblarni qana qildi, tasdiqlagan holatda. Fahkum baynahum. Bu kishilarning o'rtasida ularni hukm qiling. Bima anzalalloh. Alloh tushirgan narsalarni qana qiling, hukm qiling deydi. Ya'ni Qur'on bilan qana qiling, hukm qiling. Va la tattabi ahwaahum. Ularning havo havaslariga ergashmang. Bunda qilsak o'tdi, unda qilsak olmaydi degan havo havasiga ergashmang. Qur'on nima degan bo'lsa, shuni qiling deydi Alloh taolo. Demak, al-imanu bil kutub deganimiz u ikkinchi qilib Qur'onning hukmi bilan, Qur'onning qonuni bilan hukm qilishini ko'rsatdi. Undan keyin al-imanu bil kitab kullihi va adam tabi'idi. Kitoblarga ishonish deganimiz Qur'onning hammasiga ishonish. Bir qismiga ishonib, bir qismiga ishonmaslik bu al-imanu bil kitobninki, bil kutubninki mukammal bo'lmaganligi, ya'ni amaliyotga chiqmaganligini bildiradi. Shuning uchun al-iman bil kitob deb qolib, ba'zilariga ishonib, ba'zilariga ishonmasa, bu odamning iymoni iymon bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'on-i Karimda afatu'minuna bi ba'dil kitabi va takfuruna bi ba'd. Sizlar kitobning ba'ziga ishonib, ba'zini inkor qilamsizlar? Fama jazaa'u man yaf'alu zalik minkum illa khizyun fil hayatid dunya va yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab deydi. Sizlar kitobning ba'zini ishonib, ba'zini inkor qilamsizlar? Fama jazaa'u man yaf'alu zalik. Kimki shunda qiladi ekan, bunda qilgan odam, ya'ni Qur'onning ichida o'zining havo havasiga mos kelganini elib, o'zining manfaatiga udil kelganini elib, manfaatiga udil kelmagan amaga odamninki o'sha hayoti dunyodalamchi xorliq qiladi. Oxiratda qattiq azob qiladi. Ondan keyin al-imanu bil kutubning bildirgan yana bir ma'nosi kitobni, ya'ni Qur'on o'z ichiga olgan mazmunni yushishning haromligi va uni o'zgartirishning haromligi va u Qur'onning o'z ichiga olgan mazmunlarda ixtiloflashishning haromligi. Ixtiloflash qilmaydi. Qur'on ochiq bir hukmni qilgan bo'lsa, uni ixtiloflash qilmaydi. Va Allohning so'zini birsiga urishning haromligi. Sushtirib Allohning hukmlarini o'zi to'g'ri tushunmay, bir mazmundan uziblam elib, yana bir mazmundan uziblam elib, ikkisini sushtirib ziddiyatlashishning haromligini o'z ichiga oldi. Alloh taolo Qur'on-i Karimda va iz akhadallohu mithaqal ladina utul kitab. Alloh taolo kitob berilgan ahli kitoblardan va'da ahdi oldi. Nimda? Shu kitobni kishilarga bayon qilib berishlamaqama, uni yushirmaysizlar deb va'da oldi. Lekin ular qana qildi? Fanabazuhu wara'a zuhurim. Bu va'dani keyinga cho'rvatdi. Vashtarau bihi thamanan qalila. O kitobning hukmlarini arzimas narsaga sotib manfaat deb uni o'zgartdi. Manfaat deb uni ijro qilmadi. Manfaat deb uni ular hukm qilmadi. Fabi'sa ma yashtarun. Demak, al-imanu bil kutub birinchi qilib kitoblar ichidan ismlarini bilganlarimizga ishonishni, ismlarini bilmaganlarimizga umumiy shaklda ishonishimizni o'z ichiga oldi. İsimlerini bilganlarimiz Qur'ondan boshqa Tavrat, Injil, Zabur. Ikkinchi qilib al-imanu bil kutub deganlarimiz Qur'onning hukmi bilan hukm qilishni o'z ichiga oladi. Uchinchi qilib Qur'onning hammasiga imoya etishni o'z ichiga oladi. To'rtinchi qilib Qur'onni birsiga urmaslikqa, uni yushirmaslikqa, uningda ixtiloflashmaslikni o'z ichiga oldi. Unda bo'lsa arkadaşlar, bugungi darsimiz bu yerda oxirlashdi. Kelarki soatlik darsimizni ko'rishaylik. Assalomu alaykum.
رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست